Bu Napoleonni zakazga qilsanglar bormi, aniq puli tagida qolib ketasiz. Xona haroratidagi margarin bilan uni yaxshilab aralashtirib olamiz. Alohida idishga suv solib, tuxum, уксус solib aralashtirib, unli massamizni ustidan quyib, xamir qorib olamiz. Eshitdingizmi, qanaqa qisir-qisir bo'lib pishadi? Buni siri xamirida. Xamirini xuddi videodagidek tayyorlasanglar, xuddi shunaqa bo'lib chiqadi. Xamirimizni teng 10 bo'lakka bo'lib olib, dumaloq qilib 1 soat davomida morozinlikka qo'yamiz. Xamirlarimiz tinib bo'lganidan so'ng xuddi videodagidek qilib yoyib olib, istasangiz to'rt burchak, istasangiz dumaloq qilib kesib olsangiz ham bo'ladi. Yoyib tayyorlab olgan xamirlarimizni hammasini duxovkaga solib pishirib olamiz. Xamirlarimiz pishgunicha kremini tayyorlaymiz. Alohida idishga xona haroratidagi saryog'ni solib, yaxshilab mikser qilamiz va ketidan zgushonka solib, uni ham yaxshilab mikser qilib, menda ozroq quyuq bo'lib qoldi kremim, ozroq sut sog'ordim. Ko'rinishi juda ham chiroyli kremga aylandi. Meni eng yaxshi ko'rganim bu tort yig'ish jarayoni, ya'ni kremlash. Xuddi videodagidek ketma-ket qo'yib kremlab olamiz. Qisir bo'lib chiqadigan Napoleonimiz tayyor. Endi bemalol o'z biznesingizni boshlasangiz bo'ladi.